Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana Qashqadaryo viloyatida Qarshi shahridan bitta pritsepni sotadi. Pritsepni bir moslik обзор qilib beramiz. Layklar bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib. Pritsepimiz 2.40 ga 1.40 razmerda Qashqadaryo viloyati Ko'kdala tumaniga sotildi. Pritsepimiz juda baquvvat qilib, 1 tonna 200, 1 tonna 300 ga mo'ljallab, baquvvat qilib tayyorlangan. 2.40 ga 1.40. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. 2.40 ga 1.40 razmerda bo'lgan. Mana bu yerda 1.70 ga 2.70 razmerda yana bitta pritsepimiz. Murojaat uchun mana telefonlarimiz: 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Buni ichi taxta yog'ochdan qilingan. Krelasi ham ichkarida, mana e'tibor qilib ko'ramiz, o'rtoqlar. Mana qalin taxtalardan qilingan, chorva mollar uchun zakazga qilingan. Mana mollar bosh qismi chiqib turishi uchun maxsus 40 santimetr oldiga chiqarilgan. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Ichkarida ham tayyorlanish jarayonlari bo'lyapti, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana ichkarida ham uchta pritsep zakazga qilinyapti. Bu 2.5 ga 1.5 taxta yog'ochli, juda qalin taxtalardan qilingan. Mana moslariga e'tibor qilamiz, o'rtoqlar. Qalin буровой trubaga, стременка lariga e'tibor qilamiz, o'rtoqlar. Ishlab chiqarishimiz 10 yildan beri pritsep ishlab chiqaramiz. Bunaqangi стременка da весь O'zbekiston bo'yicha bunaqa стременка topishlaringiz qiyin, o'rtoqlar. Juda mustahkam, garantiyali kafolatlari bor, garantiyasini beramiz. Mana bu 2.60 ga 1.60 razmerda qilinyapti. Tashqarida ham tayyor pritseplarimiz bor, ularni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Pritsep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, mashina bozori, Osiyo bozori yonida. Eshonshaytdan kelaverishda, mana Eshonshaytdan kelaverishda mashina bozoriga 300 metr yetmasi, 8 etajli дом ning ro'parasida mana Avtoskrab servis. O'rtoqlar, Ramazon aksiyasi bo'lyapti, 1 million Ramazon aksiyasi. Съёмка mizni 10 ta o'rtog'ingizga tarqatib qo'yishlaringiz kerak bo'ladi, 1 million aksiya qilib beramiz. Undan tashqari yana фаркоп larni, elektromontajlarni bonus qilib beramiz. Kimga bir moslik, ikki moslik pritseplar kerak bo'lsa, tayyorlari ham bor, zakaz asosida ham tayyorlab beraveramiz, bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Mana 99, murojaat uchun telefonlarimiz 99 577 46 46. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin, zakaz asosida ham tayyorlab beraveramiz, xudo xohlasa.